Assalomu alaykum, aziz kitobxonlar. Kutubxonamiz javonlari yana bir bor eng sara, eng yangi va siz uzoq kutgan asarlar bilan to'ldi. Jahon adabiyoti durdonalari, dunyo tan olgan bestseller va shaxsiy rivojlanish uchun eng so'nggi motivatsion kitoblar barchasi aynan siz uchun yetib keldi. Bu shunchaki kitoblar emas, bu mutlaqo yangi dunyolar, yangi bilimlar va unutilmas his-tuyg'ular demakdir. Diqqat qiling, eng sara kitoblar soni cheklangan. Sevimli asaringizni tanlang va mutolaa zavqini his qiling. Birinchilardan bo'lib keling. Biz sizni har kuni kutubxonamizda intizorlik bilan kutyapmiz. Keling, o'qing va mamnun yuksalishda davom eting. Sizni axborot kutubxona markazimizda tashrif buyurishingizni tilab qolamiz.